Nexia 2. Yil 2013 yılda ishlab chiqarilgan mashinamiz, rangi metallika. Bir-bir ko'ramiz motor qismidan boshlab. Bir olti motor avtomobil emas, luks kondisioner, gidravlikasi bor mashinani, 3-chi pakalen metan gaz o'rnatib qo'yilgan, mana zapravka joyimiz. Choklarni ham holatini ideal holatda turibdi, mashin umuman yorilgan joylari yo'q. Aka kondisioner ishlaydimi? Ishlaydimi aka? Probeg qancha bugun yurgani? 150 ming kilometr yo'l yurgan mashinamiz. Zavodskoy diskalarda balonlar holati yangi yaxshi balonlardan qo'yilgan, charm qo balonlardan. Salon qismini ko'ramiz. Elektronik stiklopodyomnik poliktaylangan, linoleum qilishgan, chiqollar taqib qo'yilgan avtomobilga. Salon qismini ko'rinishi standart audio sistema, Lacetti rullardan qo'yilgan. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Orqa tomonlarini ko'rinishi. Zapaska balon joyida temir metanga. Aka xadoy korobkalari qanday mashinani? Zo'r. Xaridada yo'qmi? Bir sun xaridlarni. Faqat gazdan haydaydi bo'ldi. Motor mo'yemaydimi? Yo'q. Dubbas sanaq fisher bor. Xo'p, kraskasi qayerda bor aka? Kraskasi 30% kraskasi bor. 30% qayerda? Kapot, krilo, eshik. Eshik, krilo, shunday bor. Udar bo'lmaganmi aka? Yo'q, udari 1 gram yo'q. Transit detal almashmagan. Xo'p, almashgan joyi bormi? Almashgan joyi yo'q. Detallar aldan aka. Hammasi kontaktga kiritdi. Zavodga kontakt. Xo'p, narxi qancha yuribsiz? Narxini 3200 deyapman. Kelishtiramiz o'zi. 5200 yuribsiz aka. Kelishib berasizmi? Kelishtiramiz aka. Narx pulga necha qilib berasiz? 3000 beraman aka. Sizlar vaqtingiz bor, sizni bo'lsa, undan ham kelishtiramiz. 4700 deb gapirsa bo'ladimi narx? 4200. 4800 mi? Bo'lishi. Kelishtiramiz. Bo'ladimi 4800 ga? 900 bo'ladi. Bo'lishi 900 mi? 900 bo'ladi. Variant bartirgacha aka. Chiriz bank qilamiz. Avtokreditlar. Ha, buni yil to'g'ri kelmaydi-ku. Faktur nomer chiqasiz. Bo'ladimi, yil to'g'ri? Bo'ladi. Lajbo, lajbo. Telefon nomeringiz aka? 99. 99lik. 544. 88. 88. 00 raqamlariga bog'lanib, kelishtirib bo'lishingiz mumkin. Nexia 2. Yil 2015 yılda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Rangi mokro asfalt. Bir-bir ko'ramiz. Mana mashinaga lupalar qo'yilgan, akkuratni qilib. Motor qismini ko'ramiz. Bir olti motor avtomobil emas, luks kondisioner, gidravlikasi bor mashinani, metan gaz o'rnatib qo'yilgan 3-chi pakalen emas, zapravka joyimiz. Choklarni ham holati ideal holatda turibdi, yorilgan joylari yo'q. Aka probeg qancha bo'lgan? 135 000 kilometr yo'l yurgan avtomobil emas. Bir-bir ko'ramiz. Zavodskoy diskalarda balonlarni holati yap-yangi yaxshi balonlardan taqib qo'yishgan, akkuratni qilib. Salon qismini ko'ramiz. Mashina 4 eshiklar sumka qilib qo'yilgan. Elektronik stiklopodyomnik poliktaylangan, o'zini radnoy chiqollarda avtomobil. Salon qismini ko'rinishi. Richaklar o'zgartirib qo'yilgan. Audio sistema o'zgartirib qo'yilgan. Xo'p, Magic Car pultlari bor mashinani. Lacetti rullardan qo'yilgan. Orqa tomonlarini ko'ramiz mashinamizni. Xo'p, mana temir metan gazimiz. Zapaska balon, qo'shimcha jihozlar joyida, qo'llarning holati yaxshi, akkuratni turibdi. Aka, xadoy korobkalarda xarajat yo'qmi? Yo'q, yaqinda qilindi. Tez xarajat edimi? 1 so'm xarajat yo'q. Xo'p, kraska qanday aka? Pitno krilo bilan kapot burchagida bor aka. Mokri bo'lgancha polnisi bor. Udari yo'q. A, kapot krilo polni bo'lgan, demak. Qattiq udar bo'lmaganmi? Yo'q, pitno bo'lgan. Faqat pitnocha bo'lgan. Ha, rangi o'xshamagancha bor. A, bu injiq rangku bo'lsa? Ha, shunday. Aytdak, almashgan joylari yo'q. Usiletli o'ziniki turibdimi aka? Ha, o'ziniki. O'ziniki turibdi. Qolgan joy radnoy demak. Hamma joy radnoy. Narxini qancha yuribsiz aka? 6.5. 6.5 mi? Kelishib berasizmi aka? Kelishamiz. Narx pulga necha qilib berasiz? 5800 narx sanab ketsin. Yo'q, yo'q. 6000 dollar bo'lsa beraman. 5900 ga beraman. Bo'lishi 6 demak, taqilgani. Variant bartirgacha? Yo'q. Puli narxi ham faqat. Yo'q, faqat 40 million so'm yetmasa bank chiqardi deyishimizga farq yo'q. Xo'p, yaxshi. Telefon nomeringiz aka? 99. 99lik? 099. 099. 0199. 0199 raqamlariga bog'lanib, kelishtirib olishingiz mumkin. Nexia 2. Yil 2013 yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Bir-bir ko'ramiz motor qismidan boshlab. Sons gibrid motor mashinamiz, luks kondisioner, gidravlikasi bor mashinani, 3-chi pakalen metan gaz o'rnatib qo'yilgan, zapravka joyimiz. Motor mo'yemaydimi aka? Motor xadoy javob. Probeg qancha bo'lgan? Probeg 140 ta mana shu 2 soatmi shunday edi. Kondisioner ishlaydimi aka? Ishlaydi.
Xo'p, zavodskoy diskalarda mashina, balonlarning holati yaxshi. Yaxshi balonlardan qo'yilgan mashinaga 212 ming bo'ladi. 212 ming? 212 ming kilometr yo'l yurgan ekan mashinamiz. Elektronik stiklopodyomnik, polik tayyorlangan, o'zini radiator chiqqanlarda mashina. Salon qismida ko'rinishi. Audio sistema o'zgartirib qo'yilgan, Medicar pultlari bor mashinaning. Medicarlar ishlaydimi aka? Yo'q, nastroykasi. Xo'p, yaxshi, orqa tomonlarini ko'ramiz. Temir metan gaz, zapaska balon, qo'shimcha chiqizlari joyida. Aka, xadoy korobkalar qani? Xadoy korobka, motor, moyish hammasiga javob. Biz xarajat aka mashina? Mayda-chuyda pitna kreskachalari bor. Qayerlarda pitna bor aka? Eshikchada bor. Eshik pastda bo'lganmi? Ha, mana shu yerda bor. Kapotda mayda-maydacha bor. Unda katta odorlari yo'q. Odor bo'lmagan aka qatorda. Almashka joylari yo'q. Usul etila o'zniki radiator turibdimi? Radiator turibdi. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 6 ming so'rayapmiz. 6 ga balans so'rayapsiz aka, kelsa berasizmi arzonroqmi? Beramiz. Bozor narxi qilinmi aka? O'zi endi boshlanyapti-ku bozor hali. Hal birinchi bozor. Ha, birinchi bozor. Narx pulga necha qilib berasiz? Kip qono qilsin gaplashamiz. 5 gramdan samsa bo'ladi? Yatta kam bo'ladi. Normal bo'ladi. Aka, to'g'ri so'z. Hozirroq kam bo'lyapti. Ustiga sal qo'ysa berasiz. Beramiz. Variant bartergacha aka? Ko'ramiz, gaplashib ko'ramiz. Gaplashsa bo'ladi, boshdan minglab berib qo'ygan bo'lib berishga. Iloji bor demak. 2 oygacha kutib turamiz. Telefon nomeringiz aka? 93lik 88 888 88 13 88 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Nexia 2 yil 2015 yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Bir ko'ramiz. Bu 6 motor avtomobil emas, luks bez konditsioner, gidravlikasi bor mashinani, metan gaz o'rnatib qo'yilgan 3-chi pokolen, mana zapravka joyimiz. Cho'qlari ham holati yaxshi, akkuratni turibdi, yorilgan joylari yo'q. Xo'p, aka yurgani qancha bo'lgan? Probegi. Zavodskoy diskalarda balonlar holati yap yangi yaxshi balonlardan qo'yilgan mashinaga 192 ming kilometr yo'l yurgan mashinamiz. Salon qismini ko'ramiz. Mana elektronik stiklopodyomnik, polik tayyorlangan, linoleum qilishgan, chiqqilar taqilgan avtomobilga salon qismini ko'rinishi, birchaklar o'zgartirib qo'yilgan, standartli audio sistema. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Temir metan gaz, zapaska balon, qo'shimcha chiqizlar joyida. Motor mo'yamaydimi aka? Yo'q, motor xadovoy, hamma joyda. Xadovoy korobka. Ishi yo'qmi aka? Biz xarajatmi? Kraska chaqa, qayerlarda kraska bor? Mana bu yerda bor. Qayerda? Mana bu yerda pitnasi bor. Tekta mayda chidasi bor. Boshqa qattiq udari, almoska detali yo'q. Qattiq udar bo'lmagan demak mashinaga. Mana bu yerda kraska. Detallar polni radom aka, usultlar o'zining turibdimi? O'zining turibdi. Xo'p, narxi qancha ro'x aka? 6200 so'rayapsiz, kelishtirib beraman. 6200 so'rayapsan. Necha qilib berasiz? Naq pul aka, bir sanashda. Taqilgan joyimi? Taqilgani. 5700 bo'lsa beraman. 5700? Ha. Tushmaysizmi aka bo'lsa? 5700 taqilgan joyi bo'lsa beraman. Variant bartergacha. Variant barter gaplashib ko'ramiz, kelishib. Aka, variantga 0 dan ham boshlasa bo'ladimi? Berasizmi 0 dan ham? Kim kursi mashinani gaplashaveramiz yaqinda. Gaplashsa bo'ladi, iloji bor demak. Iloji bor. Telefon nomeringiz aka? 94lik 94lik 991 991 1287 1287 7 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Nexia 2 ni arzonroqdan so'raganlar uchun mana yil 2008 yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Bir-bir ko'ramiz. Mashinaning ozroq xarajati bor ekan, sekin-sekin ishlab chiqib yana xarajatlarni qisqa bo'ladi. Ko'ramiz, mana zavodskoy diskalarda balonlarning holati o'rtacha. Shunga qaramagan. Salon qismini ko'ramiz. Probey qancha bo'lgan? 300 ming kilometr yo'l yurgan mashinamiz, elektronik stiklopodyomnik, polik tayyorlangan, linoleum qilishgan, chiqqilar taqilgan, mana holati o'rtacha, audio sistema kolonkalari bor mashinani. Kapot qanday ochamiz? Ustun tomi ozroq krash bosib tushgan ekan laki. Xo'p, motor qismini ko'ramiz mashinani. Son tramblor motor mashinamiz, luks bez konditsioner, gidravlikasi bor mashinani, metan gaz o'rnatib qo'yilgan 3-chi pokoleni, zapravka joyimiz. Motor mo'yishni boshlaganmi aka? Yo'q, yo'q, yuvilmagan. Mo'y yemaydimi? Yo'q, yemaydi. Yuvmay chiqib o'rgandingiz bozorga? Ha. Mashina yuvma qanday yurgan bo'lsa, holati chiqqilgan. Temir metan gaz.
Aka, xadoy korobkalari qanday? Korobkasi yaxshi. Xarajat yo'qmi? Bez xarajat mashina aka? Endi mayda juda xarajat bor, chiqay eslimoq. Kraskasi qayerda bor aka? Kraska 20-30% bor. 20-30%? Qaysi tomonda udar bo'lgan aka? Orqa, oldi? Udar yo'q. Udar yo'q mashinani almashgan joyi bormi? Yo'q, o'zinikki. Detallar adnoymi aka? Almashganmi? Bu tomini bo'lgan, rangi uchgan aka? Ha, tomir rangi tulagan. To'kilgan. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 4200. 4200 so'rayapsizmi? Kelishib berasizmi aka arzonroq qilib? Baribir xarajatlari bor-da bir ikkita mashinani. Ha, 100-200 o'tamiz. Uchari naq sanab ketsa bo'ladi. Bir sanashda aka shuni sanab ketsa. 1800 oxiri. Bo'ladi. Tushmaysizmi aka? Bu xarajatlarni balonga olmasiz kerak aka. O'tmaymizmi? Mashinam arzidi sonsda. Motor sons tramble. Telefonsa 3800 dan o'tib berasizmi aka? Yo'q, bo'lishimi bu aka? Bo'lar. Bayram bartergacha. 1.5 puli bo'lsa, variantga beraman. 1.5 berib, qolgan bo'lib bersa bo'ladi. 1 yil 6 oy. Telefon nomingiz aka? 93lik. 334 54 54 44. 44 raqamlariga bog'lanib, kelishtirib bo'lishingiz mumkin. Nexia 2. Yil 2008-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Bir mavar ko'ramiz, motor qismidan boshlab. Son tramblor motor mashinamiz. Lüks bez kondisioner, gidravlikasi bor mashinani, metan gazonati qo'yilgan 3-chi pokoleniya, mana zapravka joyimiz. Choklari xovasi yaxshi, akkuratda turibdi. Mana yorilgan joylari yo'q mashinani. Yurgan qancha bo'lgan? 2 yil aka, halol o'zi. 2 yil, 200 ming kilometr yurgan mashina. Zavodskoy diskalarda balonlarni xovatib, yangi mexanik balonlardan qo'yishgan. Salon qismini ko'ramiz. Mana elektron stiklopodyomnik, polikda aylangan. O'zini radnoy chiqollarda avtomobil, salon qismini ko'rinishi. Standart audio sistema. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Orqa tomonlarini ko'rinishi. Temir metan gaz. Zapaska balon, qo'shimcha chiqozlari joyida. Bo'lgan holat yaxshi, akkuratni turibdi. Xadoy korobkalarda ish yo'qmi? Yo'q. Motorchi motormi yemaydimi? Yo'q, yemaydi. Kraskasi qayerda bor? Bitta zadnikdagi shirga petna bor. Yana qayerda bor? Yo, bo'l, toza qolgan joyi. Ko'rdingizmi? Oldi kapot krovida toza turibdimi, radnoymi? Kapot shirdasi bitta petna bor mana. Shunchagina petna bor. Uchiga petna bor demak. Krilogachi? Yo'q, krilog o'tmaganmi deyman. Usilitlar radnoy o'ziniki turibdimi, radnoy? O'ziniki turibdi aka. Narxini qancha so'rayapsizlar? 5600 ni kambo kelishtirib beramiz. Qancha kam bu? Kapotchi. 5000 naq sanasi bo'ladimi bir sanashda? Bir degan dedi. Sons motor 5000 aka o'tsa beramiz. Naqqa bo'lmaydimi? Naqsa bir sana shuni sanab olib ketsa. Yili ham salpas ekanda mashinami? Bo'ladimi? Men yordam bilan gaplashsangiz bo'ladi, tanim bilan. Assalomu alaykum. Aka bo'lishini chiqib beramiz, naqd pulga bo'lishini. 5300 qilib. 5000 to'g'ri kelmaydimi? Naqd sanab olib ketsa. Bo'lishi 5300 mi? Variant barter. Faqat naqd ham puli. Telefon nomeringiz? Telefon nomer 95lik 788 25 75 75 raqamlariga bog'lanib, kelishtirib bo'lishingiz mumkin. Nexia 2. Yil 2015-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Bir ko'ramiz motor qismidan boshlab. 1.6 motor mashinamiz, lüks kondisioner, gidravlikasi bor mashinani, metan gazonat bo'lgan mashinaga zapravka joyimiz. Kimorlar joyida qizotib. Yorilgan joylari yo'qmi? Yo'q, mashina akkuratni turibdi, yorilgan joylari yo'q. Kondisioner ishlaydimi? Frens olish kerak. Probeg qancha bo'lgan? 164 ming kilometr yurilgan mashina, zavodskoy diskalarda, balonlarni holati yaxshi. Xo'p, tonirovkalar to'liq qo'yilgan, ruxsati bormi? Tugagacha. Tugaganmi ruxsati? Kontrollar bor endi. 4 ta eshiklar shunga qilib qo'yilgan ekan. Xo'p. Elektron stiklopodyomnik polikda aylangan, chiqovlar taqilgan mashinaga, salon qismini ko'rinishi. Mana richaglar o'zgartirib qo'yilgan, standart audio sistema, Medigar pultlari bor mashinani. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Temir metan gaz. Zapaska balon qo'shimcha chiqozlari joyida. Qadoy korobkalarda xarajat yo'qmi? Yo'q. Motor qanday? Motor mo'yamaydimi? Motor qilingan ekan. Qilib chiqqansiz demak. Qilib chiqildim. Xo'p, kraskasichi?
Kraskasi ikkita kırlas var, oldi kırlaşasi da, keyin eshit pastda bor, orqa eshigi. Ikkita kırlo kraska bo'lganmi? Almashmaganmi aka? Yo'q, yo'q. Almashgan joy yo'qmi? Detallar radnoymi? Kapotchi. Kapot yo'q. Kapot radnoy turdim kraska. Kapot radnoy. Qani udar bo'lgan, ikkita kırlo bo'lgan, oldi bo'lmaganmi? Yo'q, u kırlaga kislota sachirib ketgan, shuning evaziga bo'lgan. Hatto udar bo'lmagan. Ya'ni ular ikki odam ustasiga borib tekshirtirib bo'lsa bo'ladi aka, behijolat. Xo'p, yana eshik pasti bo'lgan dedingizmi? Ha. Ish pastalari kraskachasi bor. Xo'p. Narxini qancha yuribsiz? 6200 yapsiz, kam bor. 6200 so'rayapsizmi? Kelishib berasizmi? Sal baron so'rayapsiz. Yo'q, yo'q, kelishtiramiz aka. Bo'lishi necha? So'rayapti endi. Qancha qilib berasiz bo'lishini? 6000 taklarga bo'ladi-da. 5700 larga bo'ladi. 5700 dan oshish kerak. Shundaq sanab kelsa-chi, bir sanasi 5700 bo'ladimi? Gaplashamiz. Gaplasa bo'ladi. Variant barterigacha. Uni ham gaplashamiz, 3.5 dan zetroq pul bo'lish kerak. Qo'ygan bo'lib bersa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 91lik 544 1855 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Nexia 2 yil 2015-yilda ishlab chiqargan avtomobil. Bir ko'ramiz, motor qismidan boshlab. Bu 6 motor avtomobil emas, Lux 5 konditsioner, gidravlikasi bor mashinani. Propan gazonat qo'yilgan mashinaga 3-chi pokoleniya mana. Cho'qqilari ham holati yaxshi, mashina idealni turibdi, yorilgan joylari yo'q. Probeg qancha bo'lgan aka? 122 000 km yo'l yurgan mashinamiz. Zavodskoy diskalarda balonlarning holati mana qimmat yo'lka balonlardan qo'yilgan, mexki balonlardan. Salon qismini ko'ramiz. Xo'p, mana salonimiz prostoy ekan. Polik taylangan, chiqol taqilgan mashinaga salon qismini ko'rinishi. Richaglar o'zgartirib qo'yilgan. Standart audio sistema, Medicar pultlari bor mashinani. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Aka, Medicar ishlaydimi? Ha, ishlaydi. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Mana mashina akkuratni turibdi. Xo'p. Aka, bu o'zi minib yurgan mashinami bu? Dehqonchiligi? Dehqonchilik. Xo'p, mana propan gazimiz. Zapasga balon, qo'shimcha jihozlari joyida. Xadoy korobkada xarajat bo'lmaydi aka? Yo'q. Biz xarajat mashina. Motor mu yemaydimi? Yo'q. Kraskasi qanday aka? Qayerda kraska? Radnoymi aka? Umuman sepilgan joyi yo'q. Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? 7000 deyapsiz. 7 so'rayapsiz aka? 7 ga sal balon so'rayapsizda. Endi toza mashina. Kelishib berasizmi aka? Kelishtirib beramiz, o'zim aytib yurgan mashina. Bozor narx qildimi aka? 6.5 qilib aytgan. Bermadingizmi? Yo'q. 100 qo'shsa berasizmi? Qo'shsa beramiz. Variant bartergacha aka? Yo'q, narx. Faqat narxga puli. Telefon nomeringiz? 93lik 990 04 86 86 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Bozordagi eng yaxshi Nexia 2 lardan birini ko'rsatib o'tamiz. Yil 2016-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Kraskasi 100% toza avtomobil emas, rangi mokra asfalt. Bir ko'ramiz, motor qismidan boshlab, motor yo'q ekan. Xo'p. Zavodskoy diskalardan mashina, balonlarni holati yangi mexki balonlardan qo'yilgan, yo'lka balonlardan. Shunga qilib qo'yilgan mashinani. Aka, tanrov qutirgan oldiga? Ruxsati bormi? Ruxsatlargacha boradi demak. Xo'p. Salon qismini ko'ramiz. Ana elektron stiklo podyomnik, polik taylangan, chiqolar taqib qo'yilgan avtomobilga salon qismini ko'rinishi. Patologlarni ham alikantaro qilib, akkuratni qilib qo'yishgan. Pioner audio sistemani monitorligida o'rnatib qo'yilgan mashinaga. Ana qimmat rullardan qo'yilgan, yaxshi rullardan, gentle rullardan tablolarni ham navorot qilib, akkuratni qilib qo'yishgan. Aka, probeg qancha bo'lgan? 90000 km yo'l yurgan mashinamiz. Motor qismini ko'ramiz. 1.8 mi aka? 1.8 qilib qo'yilgan mashinaning motorini, Lux konditsioner, gidravlikasi bor mashinani. Pavuklar qo'yganmiz aka? Pavuk gapsa. Pavuk gapsalar qo'yganmiz demak. Konditsioner uzib qo'yilgan ekanda? Ha. Radiator bor, berib yuboraman. Yo'q, qo'yib qo'yganmiz demak. Xo'p, orqa tomonlarini ko'rib o'tamiz. Orqa tomonlarining ko'rinishi. Endi hamma gap sizda. Zapaska balon, qo'shimcha jihozlari joyida. Aka, benzindanmi o'sha? Benzindan. 100 taga qancha yopdi aka? 100 taga 12 taga. 12 taga. Xo'p, xadovoy korobkalarda xarajat yo'qmi aka? Nima daxli bor? O'zim zapchasi to'g'ri, hamma narsa qilingan. Tez xarajat demak, tayyor mashina. Kraska toza 100% aka. Umuman pitna liftovka joylar yo'q demak. Narxi qancha yopdi aka? 9300 deymiz, 9000 bo'lsa beramiz. Veku variant barter emas bu. Aka, 9000 tushib beramiz narx sanasida. 8 ham bilan gaplashsa bo'ladi narx sanasida. 8 ham bo'lmaydi, faqat qo'shsa bo'ladi. 8 ham qo'ysa beraverasiz demak. Variant barterlarga to'g'ri kelmaydi aka. 90 million shtir. Mana savdo bo'ldi. 90 million. 110 million bo'lgan.
100 ham bo'lmaydi. Ye, mallam dedi. Sabiyo mo'sin sen. Mana ekan mo'sin cha. 90 million shtir. Aka variant barter hamma yo'llari bo'ladimi? Variant qabrasi bo'ladi. Nasiya pasiya. Libo temasi bor. Telefon nomeringiz aka? 90lik. 90lik 228. 228. 88 28 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Nexia'ni tozasidan so'raganlar uchun mana yili 2015-yil ishlab chiqarilgan avtomobil. Bir ko'ramiz motor qismidan boshlab. 1.6 motor avtomobil emas, lyuks konditsioner, gidravlikasi bor mashinani, mana choklarni xolos, polni idealni holatda turibdi mashina. 4-chi pokoleniya propan gaz o'rnatib qo'yilgan mashinaga. Xo'p. Aka konditsioner ishlaydimi? Probeg qancha bo'lgan? 76000 km yo'l yurgan mashinamiz, yurgani 100% halol. Zavodskoy diskalarda balonlarni holati yangi mexanik balonlardan qo'yishgan. Tonirovka ruxsat bormi aka? Ha. Tonirovka ruxsatlarigacha bor ekan oldiga. Salon qismini ko'ramiz. Hop, elektron stiklopodyomnik, poliktaylangan, chiqollar taqilgan, Lacetti turlardan qo'yilgan mashinaga salon qismini ko'rinishi. Xo'p, rechaglar o'zgartirib qo'yilgan ekan. Standart audio sistema, tabloni ham navorot qilib qo'yishgan, akkuratni qilib. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Orqa tomonlarining ko'rinishi. Aka zapaska joydan tabletka turibdi. Tabletka turibdi, gaz baloni. Qo'llarining ham holati yaxshi. Zapaska ham qo'shib beriladimi aka? Orqada stoplarni cho'li stoplarni mashinaga. Qadoq qaroqlarda ishlayman aka. Biz xarajada. Kavkaz 100% to'zaman aka. Ustama ulga borib yal qo'yamizki. Stolarga borib ko'rsatarlar ki pulni beradilar aka javob mashinaga. Yaxshi. Narxni qancha deb aka? 7.5. 7.5 to'rapsan. Sal balon to'rapsan aka. Ana o'sha medianni narx. Bozor narx qildimi? Nechaga bermadingiz? 19900. 6900 ekan. Zo'r narx bo'libdi-ku. Nasiya qilishdimi yo'q? Naq pul. Naqga bermaysiz dema. Ko'ngizda yetdimi aka? 7 ga qo'shilsa beramiz. Naqga ham bo'lmaydi aka, 7 ga normal bo'ladi-ku. Gaplashamiz. Gaplasa bo'ladimi? Pulini variant barterga aka? Yo'q, yo'q, faqat naq pul. Faqat naqga mi? Telefon nomeringiz? 90lik. 466. 466. 49 49 raqamlariga bog'lanib yana kelishtirib olishingiz mumkin.